Hamma hammalaringizga assalomu alaykum. Siz ATHUS kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda Premiere dasturida tez ishlashni o'rganamiz. Ya'niki klaviatura bilan ishlashni o'rganamiz. Ko'pchilik savol berishdiki, qanday qilib Premiere dasturida tez ishlasa bo'ladi? Bunga javob bitta. Klaviaturani o'rganishimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Klaviaturani Premiere dasturining klaviaturasini o'rganish kerakmi yoki bo'lmasam mana shu klaviaturani o'zimiz xohlagandek sozlashimiz mumkinmi degan savol ham tug'ildi. Albatta, klaviaturani ham o'rganish kerak, ham o'zingiz xohlagandek sozlasangiz ham bo'ladi. Bugungi video darsligimizni oxirigacha ko'rsangiz, nasib bo'lsa, Premiere dasturida tez ishlashni o'rganasiz, ya'ni vaqtdan yutasiz. Bo'lmasam, darsligimizni boshlaymiz. Do'stlar, sizlarga mana bir misol. Sixoncha bilan tez ishlasa bo'ladimi, klaviatura bilan tez ishlasa bo'ladimi? Hozirga bir misol keltirib o'taman. Mana shu narsadan o'zingiz xulosa chiqarib olasiz. Keling, bir sekvensiya yaratamiz. Birinchisi sixoncha yordamida yaratamiz. Buning uchun fayl menyusiga o'tib, new item, new va sequence tanlaymiz. Xohlagan bir sequence tanlaganimizdan so'ng bu yerdan OK tugmasini bosamiz. Bunga taxminan qancha vaqt ketdi? Deta bir 5 soniya vaqtingiz ketadi. Buni klaviatura bilan amalga oshirgandachi. Keling, endi klaviatura bilan amalga oshiramiz. Shunchaki Ctrl N tugmasini bosasiz, kerakli sequence tanlaganingizdan keyin Enter deb bosasiz. Bo'ldi. Agar klaviatura bilan ishlaganingizda, ko'proq Premiere dasturida klaviatura bilan ishlaganingizda vaqtdan yutasiz. Bugungi darsligimizda biz mana shu narsani ko'rib chiqamiz, ya'niki klaviaturani o'zimizga moslab, sozlab chiqamiz. Misol uchun Project Lumetri Color qaysi elementlardan ko'p foydalansangiz, mana shu elementlarni klaviaturaga biriktirib qo'ysangiz agar, keyin ishlash jarayonida klaviatura bilan ishlaganingizda anchagina ishingiz oson kechadi. Keling, bo'lsa klaviaturamizni o'zimizga moslab sozlab olamiz. Edit bo'limiga o'tamiz. Bu yerda pastga tushadigan bo'lsangiz, keyboard shortboard bu yerda Ctrl Alt K tugmalarini bosish orqali ham amalga oshirsangiz bo'ladi. Keling, misol uchun klaviatura bilan ishlaymiz, ya'ni klavishlar yordamida Ctrl Alt K tugmasini bosamiz. Endi bu yerda eng ko'p foydalanayotgan elementlarimizni nomini yozib, biron bir klavish biriktiramiz. Misol uchun Break oynasini olamiz. Project oynasi kerak bo'lsa pastga tushamiz. Va bu yerda project oynasi F1 ga biriktirilgan. Ya'niki men o'zimga moslab sozlab olganman. Agar siz ham boshqa bir klavish o'rnatmoqchi bo'lsangiz, buni X bosasiz va mana shu joyini o'zida 2 marta bosganimizda bizda klavish kiritish imkoniyati mavjud bo'ladi. Masalan, keling, men yana o'sha F1 ni o'zini kiritib qo'yaman. Siz esa boshqa bir raqam, ya'ni klavish kiritasiz. O'zingizga nima desam ekan, o'zingizga kerakli klavishni. Mana shu tariqa eng ko'p foydalanayotgan elementlarimizni klaviaturada belgilab chiqamiz, ya'ni klavishlar yordamida. Bu yerda agar custom'ga kiradigan bo'lsak, Adobe Premiere default qiladigan bo'lsak, o'zi asl klaviaturaga qaytadi. Mana do'stlar, bitta bosamiz. Yana projektimiz yaratiladi, ya'ni yangi projekt yaratish uchun Ctrl Alt N tugmasini bosish kerak. Bu Premiere dasturining o'zining nimasi? Biriktirilgan klaviaturasi. O'zgartirsangiz bo'ladi. Ya'ni o'sha projektimizni topamiz. Bu yerga o'sha F1 ni o'zini kiritib qo'yamiz. Mana kiritdik. OK tugmasini bosamiz va boshqa bir oynaga o'tib, o'sha F1 tugmasini bosganimizda aynan bizda project oynasi ochiladi. Mana shu tariqa o'zingizga kerakli elementlarni klavishlar yordamida sozlab olishingiz kerak bo'ladi. Keyingi ko'rsatadigan, ya'ni o'rgatadigan elementlarimdan bittasi
videoni ko'ramiz va xulosa chiqaramiz. E'tibor bering, videoga hech qanday effektlar yoki bo'lmasa perxodlar tashlanmagan. Agar siz montaj davomida, ya'ni har doim bitta musiqadan yoki bo'lmasa shu bitta musiqadan foydalansangiz agar, ko'pincha montajchilar ba'zi baribir bitta musiqadan foydalanishadi. O'sha musiqaga tayyor bir proyekt qilib saqlanib qo'yib qo'ysangiz agar, har safar montaj qilmoqchi bo'lsangiz o'sha musiqaga, o'sha proyekt shuni ochasizda videolarni shunchaki terib chiqsangiz tayyor montaj bo'ladi. Ya'niki hozir ko'ramiz, ushbu videoni olib tashlaymiz sol uchun. Va boshqa bir videoni qo'yib chiqamiz. Endi videolarni bemalol ko'rsangiz bo'ladi. O'sha montaj faqatgina videolar o'zgaryapti. Buni hozir men sizlarga qanday qilib qilishini o'rgataman. Keling, bir yangi sequence ko'tamiz. Va break oynasidan new item tanlaymiz. Va bu yerda offline fayl tanlaymiz. OK tugmasini bosganimizda media start, ya'ni qayerdan boshlansin va qaysi soniyagacha tugasin deyilyapti. Bu yerda o'zingiz kiritasiz, masalan, 20 soniya yoki bo'lmasa 30 soniyani kiritamiz biz. OK tugmasini bosamiz. Va timeline o'chamiz. Olib tushganimizdan so'ng bizda oynada mana bunday media offline matn turadi, ya'ni qizil rangda. Endi o'sha offline faylimizni sichqonchamiz bilan chat tugmasini bosamiz va pastga tushib uni adjustment layerga olamiz. Endi bemalol xohlagan joydan kesib effekt yoki bo'lmasa perxod tashlab ishlasangiz bo'ladi. Sol uchun o'zimdan tashlab ko'rsataman. Perxodlarni mana shu nimani o'ziga tashlab chiqamiz offline faylimizga. Yo'q bo'lmasa effekt. Effekt tashladik. Yo'q bo'lmasa blur effektini tashlasak ham bo'ladi. Keling, perxod tashlab ko'ramiz. Ana shu tariqa bir marta proyekt qilib montaj qilib, chiroyli montaj qilib proyektni o'zini saqlanib qo'yib qo'ysangiz, keyinchalik boshqa videolaringizni shunchaki terib chiqasiz. Bo'ldi, juda tayyor montaj bo'ladi. Bo'lmasam, bugungi darsligimiz mana shundan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.